osiyo xalqaro universitetining ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari hozirda biz buxoro viloyat hokimligi tomonidan tashkil etilgan sanoat yarmarkasidamiz ayni damda ushbu sanoat yarmarkasida osiyo xalqaro universiteti ixtirochi va kashfiyotchi talabalari o'z ixtirolari va kashfiyotlari bilan faol ishtirok etmoqda assalomu alaykum ushbu kashfiyotingiz haqida ma'lumot bering bu tayyorlagan robortim shifoxonaga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan buni vazifalari mana bu qismiga datchigi o'rnatilgan kasalliklar har xil bo'lishi mumkin masalan ozg'in semiz bo'lishi mumkin o'zini kilogrammini o'lchab o'shanga qarab vazn orttirishi mumkin yoki vazn tashashi ham mumkin bu robotimni mana bu qismiga oyoq holatda chiqqan payt mana bu qismidan o'lchay oladi va tepa qismiga ham sezgir uh, datchigi o'rnatilgan bu tepa qismiga biron xil mahsulotni qo'yib sotish qobiliyatiga ham ega bo'lishlaringiz mumkin mana datchigi ko'rsatib turibdi bu robotimni qo'l qismi hisoblanib bu uh, kasalxonaga qo'llagan paytimiz qo'l qismi bilan dizinfeksiya qurilmasini olib insonlarning qo'l qismlariga dizinfeksiya qilish qobiliyatiga ham, uh, qobiliyat ham. ega va temperatura datchigini olib temperaturasini o'lchashi ham mumkin robotimizning bosh qismi hisoblanib bunga uch xil animatsiya qo'yilgan bu Arduino yordamida ishlaydi kod qismi esa C++ yordamida yozilgan bu robotim har kun shu o'qish paytidan kelgan holatda shu bir yil davomida tayyorlangan bu oz hozir robortimning birinchi versiyasi hisoblanib endi xudo xohlasa keyingi versiyalarini ham chiqarish niyatimiz bor bu robotimizning qo'l qismining ishlashi biror narsani ushlashi mumkin bu robot futbol korpus e, dizayniga emas asosiy motor va balonlariga e'tibor berilgan musobaqalarga ko'p kishi korpusga dizaynga e'tibor beradi va oltita motorni robt futbolga sig'dirish uncha qiyin bunga oltita motor va oltita silikon balonni sig'dirish qiyin shu uchun robt futbol musobaqalariga ishtirokchilar to'rtta motor va to'rtta balonni sig'dira oladi buning qulaylik uh, tomoni korpusga dizaynga e'tibor berilmasdan asosiy motor va silikon balonlarga e'tibor berilgan robo futbol musobaqasiga moslashtirilgan robotimiz tezligi shu qarshisidagi robotga bog'liq va mana bu silikon balonlari esa yerga yopishgan holatda faqat oldinga harakatlanib borib biladi bu robortimni yaqinga viloyatga barka olod bolalar maktabi o'qituvchilari o'rtasida ro futbol musobaqasi bo'lib bo'lib o'tdi bu musobaqada ikki uch kun vaqt qolgani uchun shu vaqt mobaynida bu robotni tayyorlashga harakat qildim